Assalomu alaykum, qadrli YouTube kuzatib o'tirgan akalar, ukalar. Mana bugun sizlarga biz video murojaat bilan chiqyapmiz. Sizlarga kerakli bo'lgan narsalar bilan chiqyapmiz, qadrli yurtdoshlar. Usta xizmatlari kerak bo'lsa, jami 8 ta usta xizmati va 8 xil. Hozir video davomida hammasini ko'rasizlar. Teshiktoshdan usta akalarimiz murojaat qildi bugun. Keling, do'stlar. Ko'rasizlar. Assalomu alaykum. Do'stlar, yaxshimisiz? Qizilobod tumani ashshada obunachilar kuzatib turibdi. Ha, nima deyman, shu Santexnik, elektrik, konditsioner, холодильник, стиралка, сварка ishlari, usta kamera, установка baza, televizor agar sizlarga kerak bo'lsa, mana shu aloqaga chiqishingiz mumkin. 4 1 3 6 16 24 7 hamma vaqt aloqada WhatsApp, прямой telefon постоянно ishlaydi. Xo'p, bundan tashqari boshqa ishlar ham qo'limizdan keladi. Mana shu ishlar ham inshaalloh 100% Boshqa bajarib ishlarda beramiz. ham ayting, nima xizmat qilib keladi usta ishlarda? Hay, потолок qilamiz, крыша yopamiz, ustachilik, dehqonchilik, o'zbek joylari bo'lsa shundan. Xo'p, javobga qo'shib. Xolidjon do'stimiz Teshtoshdan, o'zimizdan, digari emas. Telefon nomeri 3 1 3 6 16 ekan. Xullas, santexnik ishi kimga qildirmoqchi bo'lsa, garantiyali ustalar, elektrik ustalari kerak bo'lsa, elektrik usta o'zi, konditsioner ustasi kerak bo'lsa, konditsioner ustasi ham bor. Холодильник kimki bo'shni olmoqchi bo'lsa, bo'shnisi ham bor ekan, motor qo'ydirmoqchi bo'lsa, холодильник ka qo'ydirgan bo'lsa, to'liq daraja холодильник xizmatlari bor. Santexnik keyin Стиралка. Стиралка mashinka. Стиралка ustachilik qilamiz, sozlaymiz, установка, Сварка. Uzun bor, решетка, xo'p, лестница larga ограждение, Tushundim. Bu mana bu bor, bu tashlarimiz bor, sizga tashlaymiz, keyin video davomida ko'rsatamiz. Bo'ldi, tamom. Установка nima? Kamera bu. Установка kamera. Usta bor, установка baza bor. Shularda aslida. Tushundim. Ha, eshitdilaringiz, qadrli yurtdoshlar, ekranga telefon nomeri qo'yib qo'yibmiz, telefon qilasizlar, заказ ni bu yoqlar заказ ni oladi. Masalan, shu число da boramiz, shu kunga vaqtimiz bo'ladi, borib ko'ramiz, shu ko'radi borib, keyin qaysi kun vaqti bor, shunga qarab ish qiladi. Xullas, shoshilish kerak emas. Ekrandagi ko'pdan telefon nomeriga telefon qilasizlar. Usta akalarimiz sizlar xizmatingizda Teshiktosh Bapesh. Keyin do'stlar, bir xillar usta ishiga javob bera olmay qoladi-ku. Bizda unday muammo emas. Ishimizga 100% javob kafolat beramiz, garantiyasi bilan. Misolda bir xillar javob bermaydi, usta ishimizga garantiya beradi. Tushundim. Ishonarli. Tushundim. To dushanbagacha xizmat qilamiz inshaalloh. Gruppamiz, jamoamiz bor. Inshaalloh bir mashinada borib beramiz. 24 7 telefon ishlaydi. Telefon qilamiz. Unda nima deymiz? Omadni sinab ko'ringizlar. Mana aytib o'tganimizdek, santexnik, elektrik, konditsioner, холодильник nima xizmatlari bo'lsa, xullas, usta xizmatlari kerak bo'lsa, telefon qilasizlar, bo'ladi. Qayerga borib xizmat qilasizlar? Qaysi Men o'zim qaysi? Teshtoshdanman. Xo'p, kelamiz. Qiziltuproq, Jarqo'rg'on, Shirik, Habodyon, Shahrituz, Beshkent, Qo'rg'ontepa, Dushanbe ketaveramiz, farqi yo'q. Agar narximiz kelishsa, borib bajarib beraveramiz. Bo'ldi, gapi yo'q. Xizmat haqisini aytadi, borib xizmat haqi beradi. Hay, nima deymiz? Qadrli yurtdoshlar, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Keyingi videolarimizda sog' salomat bo'lingizlar. Do'stim, sizga ham rahmat. Tamom bo'lasiz.